Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Navbatdagi ishimiz tayyor bo'ldi. Alyumin profil Dubmoko degan svetidan tayyorladik. Xudo xohlasa juda go'zal holatda chiqdi. Shotlandiyalar to'qilgan. Oynasi 2 qavat. Taylari alkafon bo'lgan. Juda seryozni go'zal holatda chiqdi. Xo'sh, oynasi 2 qavat, yo'ldagi oq bo'lgan. Shotlandiyalari bilan. Bu yerda bir dona eshigi bor. Bitta eshigi ligrofiyalar go'zal holatda, ruchkalar har doimgidek baquvvatida. Bu yerda romlardan bittadan ochilgan 3 ta rom, bitta eshik, общий kvadrati 805 ming so'mdan tushdi. Shotlandiyalari bilan shunaqa narxda tushdi. Alkafonlari bo'lgan tayinda Akfa'ning o'ziga original, Akfa'ning o'zi haqiqiy go'zal holatda. Gullari ham Shotlandiyalar ham o'zi ham juda o'ziga yarashgan holatda bo'ldi. Juda chiroyli svet. Mokko svetda. Joklari ham go'zal holatda har doimgidek. Xo'sh, kvadratlari 550 ming 600 ming atrofida tushyapti. Kvadratlari 550 ming 600 ming atrofida chiqyapti. Agar Shotlandiyalar bo'lmasa, Shotlandiyalar bo'lsa, guliga qarab o'zgaraveradi. Ichki holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Bemalol tashqarilar ko'rinaveradi. Go'zal holatda. Bemalol murojaat qila olasizlar. Ishimiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yinglar. Oddiy bo'ylab dastlabki ustunlikka mavjud. Ishimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Rahmat katta.